IT Bazar 1700 dollardan 6,5 million dollarlik savdo olib kelib berdi. 6 oydan buyon IT Bazar bilan ishlab kelaman. IT Bazar 6 oy davomida menga nima berdi deydigan bo'lsa, o'zini tartibli, ya'ni пунктуальность ligi bilan, ishiga грамотно yondashishi bilan meni xursand qildi. Ya'ni hamma narsamizni, har bitta olgan съёмка larimizni o'z vaqtida, hech qanaqa замечания larsiz, hech qanaqa bir nizolarsiz faoliyatimizni yuritib keldi. Ya'ni 6 oy davomida targetga necha pul sarfladim deydigan bo'lsa, ho'p, birinchi 200 dollarda IT Bazar menga 110 ming dollarlik savdo qilib berdi. Aynan birinchi 200 dollarda targetga sarf qilganimda IT Bazar 110 ming dollarlik savdo qilib berdi va shu 6 oy davomida umumiy 1700 dollar sarf qilmasa, hozir hisob kitob qilib chiqdi. 1700 dollardan qancha savdo olib kelib berdi deydigan bo'lsa, IT Bazar 1700 dollardan 6,5 million dollarlik savdo olib kelib berdi. Tavsiya qilib qolaman IT Bazarni ishlashini, o'zini faoliyati bilan hammanglarni xursand qiladigan umiddaman.